Bu videoda biz Dream bilan birgalikda kim zo'r quradi challenge-ni olamiz. Tushunishlar bo'yicha 3 ta kitobga 3 ta har xil narsalar yoziladi. Birinchisi bog' qurish, ikkinchisi skin qurish, uchinchisi esa uy qurish. Endi challenge-ni tushunib olgan bo'lsanglar, ekran qarshisiga yaxshilab o'tirib oling. Biz esa videoni boshlaymiz. Xo'p do'stlar, ketdi. Mana shu yerda boshlab oldik mana. O'sha bedrocklarni o'zimizda takoq qilib qurdik. Men bu yerga men quraman. Narigi tomoniga Dream quradi. Salomlashib qo'y, Dream. Endi ovoz eshitilmaydi chunki deganda mikrofondan nosozlikda bo'ldi. O'shaning uchun mana salom deyapti videoga. Xo'p, davayte biza bosib boshlaymiz уже. O creeper bilan o'xshab. Xo'p, davay. Birinchi bu yerda bolalar 3 ta variant bor. Bittasi bog' qurish, bittasi skin, o'zimizning skinimizni qurish, bittasi uy qurish. Qani menga nima tushar ekan? 1, 2, 3. Iltimos normal narsa. Nima narsa ekan endi bu? Nima narsa ekan? Xo'p, ko'raylikchi. Ay do'stlar. To'xta. Xato qilyapsan. Shoshma. Mana bu ikkalasini qo'yib qo'yish kerak. Chunki deganda o'yin qonuni shunday. Endi tort endi. Tort. Davayte. Tort endi. Endi tort. Davay. Dream. Xo'p. Bola buni ham YouTube kanali bor o'zini. Tort manodan tort. Endi tort, bos. Davay. Iltimos bunga ham shu tushsin. Chunki buni skinini qurish. Nima ekan menga tasha. Tasha menga. Nima ekan men? Nima narsa ekan endi bu? Xo'p do'stlar, mana bu Dreamga bugun bog' qurish tushibdi. Mana bu bog' qurish, shoshmay tur endi. Hali qurib boshlama. Hali qurish noto'g'ri. Hali men vaqt beraman, o'shanda boshlaysan. Bo'ldi do'stlar, hozir boshlaymiz уже. Hozir men unga boshla deyman, o'zi boshlaydi. Hozir ikkalamiz ham. Boshladik do'stlar. Davayte endi men skinim qanday edi? O'zim xohlagandek quraman endi. Mana bu varaq kerak emas. Endi xohlagandek quraman. Men ketdim. Menda hozir nimalar bor edi menda? Ko'k albatta bor edi, menda. Men esimda ko'k albatta bor edi. Hozir ko'kni qayerdan topaman endi men? Mana shu yerda bor ekan. Endi bizga yana bitta blok, oppoq blok kerak bo'ladi. Bizga yana bitta blok kerak. Короче, bilmadim. Endi qurishni boshlaymiz. Oyog'im menimcha ko'k edi. Ko'k edi. Oyoq. Boshlanishiga yomon ketmayapti deb o'ylayman. Chunki deganda hozir meni skinim osonroq, ya'ni boshqalarga qaraganda osonroq. Creeper nima bor bu yerda? Nima bor? Sotyapman. Bir narsa sotmayapman men. Ko'man senga. Xo'p, bu yerda Dream naryoqda quryapti o'zi. Bog' yaratyapti, chunki unga bog' tushdi boya. Menga bog' tushsa bo'ladi-yu. Endi random narsa-da. Endi nima deyish kerak endi? Ularni baqir bo'lmasa. Xo'p, mayli, ikkinchisi oyog'imizni ikkinchisi oq qo'yadi. Esimda mana. Endi videoni o'qib ko'rmaymiz. O'shanday ekan bolalar. Mana ko'ringlar, mana yerda oq. O'shanday eslab qolish kerak. Ishton qora ekan bo'l. Bizga bo'ldi, mana esimda qoldi. Sizlarni esinglarda qolmagan bo'lsa, sizlarni ham esinglarda qolgan bo'lsa, agar men esimdan chiqib ketsa, kommentariyaga yozib qo'yinglar. O'sha yerda xato ketdingiz deb. Va bo'lar, men hozir skinimni qurib bo'lgandan keyin sizlar baho berasizlar. Ya'ni kommentariyaga yozasizlar. Undan necha baho berasizlar? Davayte kommentariyaga yozinglar. Xo'p, avval qurib olay hozir. Endi do'stlar, mana bu hozir oyog'i tayyor bo'ldi, tayyor bo'lmoqda. Endi ko'klar qilamiz. O'xshabdi degan umiddaman. Bilmadim o'xshaydimi yo'qmi. Endi bu challenge endi do'stlar. Xo'p, do'stlar, mendek videomda qatnashmoqchi bo'lganlar do'stlar, albatta Telegram kanal opsiyasida bo'ladi. O'sha yerdan o'tib bemalol menga lichkaga yozishingiz mumkin. Mana Dream ham o'shanday qildi. Dreamnikini bitta poylash qonunda yo'q deb vallahi. Qonunda bor bo'lganda poylardim. Xo'p, menda endi qora blok kerak. Qora mana buni olsak bo'ladi. Yoki qaysi qora blokni olsak bo'ladi vallahi. Mana shu bo'laveradi. Ishtonimizning rangi o'shanday-ku. Endi ishonimizning rangiga o'shanday moslab qo'yamiz. Chunki o'shanday. Hali bu oyog'i aytgancha bolalar, oyog'i aytgancha bu hali.
Bilmadim endi qancha paytda qurib olaman. Sizlar valla videoga like bosib kanalga obuna bo'linglar. Chunki biz tezroq 100 ta bo'lishimiz kerak. Tezroq 100 ta qilinglar valla obunani. Like'larni ham dushi batirdatib tashinglar. Ko'paytirib tashinglar. Mana bu hozir Dren qanaqadir bog' quryapti. O'zi stiliga do'stlar. O'zini stiliga moslab. O'xshayapti degan umiddaman do'stlar. O'xshayaptimi? Kommentariyaga yozinglar. Xuddi shu joyda hozir pauza qilib, birdaniga o'sha minutni yozib, birdaniga kommentariyaga yozsanglar, men sizlarni o'qib, yana bundanda zo'r challenge'lar chiqaraman bolalar. Yana aynan Dren bilan emas, boshqalar bilan ham olishim mumkin. Boshqa kim bilan olay, o'shani ham albatta kommentariyaga yozib qoldiringlar. Bedrock'ga ham yetib qolay dedi. O'shaning uchun endi bolalar bizga yetgan uchun endi bu yerda mana bu ko'k bloklarni qo'yib chiqamiz. Ko'k bloklarni qo'yib chiqamiz. Mani skinim ozgincha qiyin ekan. Lekin bloklar ko'p ketmaydi-da unaqa. Mana Technoblade ga o'xshab. Bu Technoblade lekin ko'p blok ketadi agar skinini qurmoqchi bo'lsa kimdir. Xo'p, Dren nima qilayotgan ekan endi bolalar? Dren nima qilyapti? Xo'p, buni video oxirida ko'ramiz. Albatta, xo'p, mana bu yerda o'xshayapti degan umiddaman. Mana bu yerda hozir qanaqadir belgi bor edi-ya. Qanaqadir belgi bor edi do'stlar. Esimdan chiqyapti. O'shanda belgi bormidi qanaqadir? Belgi bor edi o'shanda bolalar. Belgi bor edi-da. Mani esimda. Unaqa ichlarga qurib yotishardi emas ekan. Mana shunda devorlarni qursa ham bo'lar ekan. Mankalarga o'shanda ideya keldi hozir. O'xshayapti degan umiddaman, chunki deganda do'stlar, men to'g'ri qilyapman menimcha da. O'xshayapti. O'xshayapti meni skinimga. O'zingizlar baho beringlar bolalar. Sizlar ham o'shanda qura olasizlarmi? Kommentariyaga yozib qoldiringlar. Men qura olaman deb, men plus deb yozib qo'ysanglar ham men tushunaman. Chunki hozir aytyapman, men plus deb yozib qoldiringlar deb. Agar stillarga mana bu skiningni qurish tushganda bormi? Stillar hozir qura olmay o'tirardi. Chunki uni skinini ko'rib turibsizlar qanaqaligini. Men hozir ko'rinishi unday bo'lmasligi mumkin, lekin mana bunday o'zini skinini o'rnatib qaraganda qiyin, chunki deganda ko'zi ham yashil, o'shanday. Bizaniki qop-qorami-da, o'shandaydi. Qop-qora edi, men esimda bor. Xo'p, mana yerdan qo'lchasini quramiz endi. Qo'li mana shuncha bo'lsa bo'ladi, bo'ladi. Xo'p, mana yerdan endi yopib qo'yamiz qo'lchasini. Mana bu yerdan ham shtobi tak. Yo'q, bunda bo'lmaydi. Bunda bo'lmaydi bolalar. Mana shuncha bo'ladi. Bu yerga hozir ko'rasizlar qanaqa qilishimni. Buni video davomida ko'rib olinglar. Tan olaman, skin qurish ancha qiyin bo'ldi. Sizlarga bu nechimdir minutlik ish, ammo men uchun hozir yarim soatlar bo'ldimi bilmadim, lekin vaqt ko'p o'tdi. O'shaning uchun shuncha mehnatni qadrlagan holda videoga like bosib, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Biz 100 ta bo'lishimiz kerak. Buni nechinchidir marta aytishim, kommentariyaga yozib qoldiringlar. Nechinchi marta aytishim. Terimni rangi o'shanday menimcha, boshqa rang topolmadim. O'shaning uchun shu rangni tanlashga qaror qildim. O'xshaydi menimcha. O'zim uchun yoqmayapti bu skin, qaranglar. Qanaqa bo'lyapti? Qandoq bo'lyapti-ya? Boshi o'xshamasligi mumkin. Lekin boshqa joyi o'xshaydi. Men javob beraman. Boshiga rang topolmayman men. Qanaqa rang qo'yishni bilmayman hozir. Qanaqa rang qo'ysam? Mana teri rangi. Mana kelib, endi topdim. Endi topdik bolalar. Endi skin o'xshatamiz. Xo'p, hozir ham o'sha yerdan Dren poylab ketgandek bo'ldi. Lekin poylamadi deb o'ylayman. Topdi bolalar, o'xshayapti-ya. Kayfiyatim buzmaylar, endi o'xshamayapti deb. Davayda shuncha mehnat qilyapmiz. Like, obuna. Go! Xo'p, mayli, bu yerdan skin qurishda davom etamiz. Sapchik bo'ladi hozir. Mana shu yerdan ikkita ko'zi bo'lsa, mana hozir sizlarga ko'zini ko'rsataman. Ko'zi o'xshamasligi mumkin. Chunki deganda mana ikkita ko'zi o'xshamay qoldi. Mayli.
Endi nima ham deydi? Mana yerda yo'q, qaranglar. Ko'z mana bunda bo'ladi. Mana bunda bo'ladi, mana bunda bo'ladi. Mana yerda ham mana bunda yo'q, o'xshamayapti bolalar. Nima qilsam bo'ladi ko'zini? No, ko'zini o'xshata olmadim. Bilmadim nimaga. O'shaning uchun ko'zini o'xshata olmaganim uchun unda g'ilay ko'z bo'lib turadi endi. Endi tushunasizlar o'zinglar. Sochini quramiz bu yerdan. Mana bu yerda takoy sochlar turadi. Nima edi? Qosh kerak emas menimcha. Qosh kerak emas-da. Bilmadim valla. Boshi g'alati bo'lyapti men uchun. Nimagadir. Bo'ldi, o'shancha yetadi endi. Bu yerlarni soch bilan to'ldiramiz. Sochlar takoy maverlarga ham tushib tursin deyapman-da, o'shancha. Takoy sochlari normalniy o'xshabdi, atak. Lekin boshidagi ko'zi o'xshamay qoldi men uchun nimagadir. Endi bo'ldim deb aytmoqchi bo'lgan payt bitta narsa qolib ketibdi. Endi bitta ish qolib ketibdi. O'xshadi qo'li menimcha, qo'li o'xshadi. Endi bunisini qo'lini qursak bo'ldi. Va bizning skinimiz tayyor bo'ladi hozir. Qo'lini qursak bolalar. Mana shunda atak normalniy chiqibdi. Bolalar mana bo'ldim men. Nimagadir yalmoq kampirga o'xshab qoldi mana. Bunlarda soch manerlarda turmasi kerak-da, ko'zini oldida. O'shancha yalmoq kampirga o'xshab qoldi-da. Bo'ldi. Mana sal bo'lsa ham odamga o'xshadi. Zato. Ko'rdinglarmi bolalar? Mana yerga effektlar beraylik. Davay. Hozir bo'sh vaqtimiz bor, o'shancha. Hozir effektlar berib tashlaymiz. Mana shu yerga oq. Berganmiz. Nimalar qilyapman? O'zimiz skinimni o'zim buzyapman. Mana shunday qilib effekt beramiz. Qanday chiqdi bolalar? Mana sizlarga skin. Qachon bo'ladi endi bu? Qachon bo'ladi? Shuncha yozib hozir. Lekin hozir bo'lmadim hali debdi. Qonunda bor. Agar qonunda bo'lmaganda men hozir o'tib bemalol ko'rib tomosha qilib o'tirgan bo'lardim. Baho berish uchun valla men o'zim shaxsiy fikrimni aytib baho beraman. Shuning uchun menga bitta mana bu kerak bo'ladi. Bo'ldi. Bo'ldingmi deb yozordim. Hali ham javob bermayapti. Bunga bog' tushdi-da. Bog' tushmaganda men hozir yutardim. Bo'ldi. Demak, Drean bo'ldi. Demak, endi tomosha qilamiz. Xo'p. Endi bu yerga baho beramiz bolalar. Xo'p, ko'rib chiqaylik birinchi. Qayerlarga? Normalniy qilibdi. Manelarga dam olish joyi yo'qmi? Manelarga. Bo'ldi, ish tugadi. Ishni to'xtat. To'xtat bo'ldi, to'xtat. To'xtat ishni. Xo'p, men bu yerga bal beraman. Hozir bal berib chiqaman bolalar. O'zim hozir ko'rib chiqay birinchi. To'liq ko'rib chiqaylik. Normalniy quribdi. Mana bular chiroy beradi. Mana bu yer hamma joyiga chiroq qo'yib chiqibdi. Daja bog'lar o'xshabdi. Mana bu dev bu yerda yashash uchun. Qaranglar, qanday semiz futbolist bo'lmoqchi bu. Chisi futbolistga o'xshadi do'stlar. Xo'p, mayli. Bu yerga endi baho beramiz. Mana o'shanday baho qo'ydim men. Mana do'stlar, Dreanga baho berdik mana.
10dan 7 manakay. 10dan 7. Yur endi menikiga. Yur. Yur endi menikiga. Menikiga yur, menikiga. Oho, ko'ryapsanmi mana? Qarasan, stillarini qara. Mana bu devimni hech kim yenga olmaydi. Hozir ko'radi. Ko'rib chiq, bemalol ko'rib chiq. Xo'p, davaydi ko'rib chiqyapti hozir. Drenni o'zi. Baho ber. No, do'stlar, u ham menga 10dan 7 berdi. 7 baho berdi. Mayli, endi biza ham bugungi video mendan ham sevizu deyapti. Mayli. Endi nima deysizlar endi? Shuna polvon bo'lib ketdi. Nima deysizlar endi? Ko'p ovqat yeyordi. Xo'p do'stlar, bugungi video o'shanday iborat edi do'stlar. Sizlar bilan Cross kanal bo'ldi. Albatta videoga like bosib, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Sizlar bilan doimgidek Cross kanali bo'lib qoladi. Xo'p. Davaydi, bu oyog'i cho'k. Oyog'i cho'ki. Oyog'i cho'p deyapti, ya'ni ariq deyapti. Mayli do'stlar, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lasizlar degan umiddaman. Shuncha mehnatni qadrlagan holda hammaga xayr. Sizlar bilan Cross kanali bo'ldi. Adushi, hammani buzib tashlaymiz.